taolo Qur'oni Karim oyatlarida shunday marhamat qilib aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innamat tawbatu 'alallohi lilladheena ya'maluna su'a bijahalatin thumma yatubuna min qarib. فَأُولَٰئِكَ يَتُوبُ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ وَكَانَ اللّٰهُ عَلِيمًا حَكِيمًا Sadakallahu azim. Albatta Allahu Teala'nın tavbanı kabul kılıştaki şunday buladı ki, eğer bir insan yamallik günahını bilmezsen kılıp koysa, hatakarlik bilen kılıp koysa, sonra ana uşa kılgen hata bilen, cahillik bilen kılgen günahı tezdegine tavba kılsa. Ana uşa xato qilib tezda tavba qiladigan insonlarni Alloh taolo gunohini kechiradi. Tavbasini qabul qilishligi muqarrardir deydi Alloh. Alloh aynan ana o'shalarning tavbasini qabul qiladi. Alloh taolo ilm va hikmat sohibidir deb marhamat qiladi. Bir odam bir gunohni qildi-yu, ana o'sha qilgan gunohini xatoligini bilib qoldi. Avval o'sha bilmasdan qilgan edi. Xato qilib nafsiga berilib qilib qo'ygan edi, endi xatoligini bilib qo'ydi. Bildi-da darhol, ya endi hozir shuna qilib turaverdim demadi. Xatoligini bildi-yu orqasidan darhol tavba qildi. Alloh bilmasdan qilgan ekanman, gunohimni kechirgin endi deb yuqoridagi aytganimizdek azmi qaror qilib pushaymon bo'lib tavba qildi. Mana shu insonlarni Alloh subhanahu va taolo gunohini kechadi, tavbasi qabul qilinadi, Allohning huzurida qabul muqarrar deydi. Lekin ikinci bir ma'nodagi odamlar bor. Ular nima qiladi? Ular tavbasiz o'tib ketib qoladi. Yoki kofirlik holatda o'tadi. Bularning ahvoli juda ham og'ir. Alloh bu haqida shunday marhamat qiladiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa laysatit tawbatu lilladheena ya'maluna as-sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul maut قال إني تبت الآن وللذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما صدق الله العظيم yomonliklarni qilib yurib, ya'ni gunoh ma'siyatlarni qilib yurib, ana o'shandaylardan birlariga o'lim kelgan vaqtida endi tavba qildim deganlarga va kofir hollarda o'lganlarga tavba yo'qdir dedi. Ana o'shalarga alamli azoblarni tayyorlab qo'yganmiz dedi Alloh taolo. Ya'ni bir odam gunoh, xato ishlarini qildi-yu, o'sha gunoh ish qilgan holatda tavba qilmasdan unga o'lim yetdi. O'ldi endi inson. Yoki bo'lmasam kofirlik holatda o'tdi. Kofirni holati ma'lum. Kofir holatda o'tgan inson to'g'ridan-to'g'ri jahannamiy bo'ladi. Mufassirlarimiz shu oyat karimani tafsirida kofirning holati, kofir holatda o'tdimi, o'ldimi, o'lim taslim qildimi, endi u jahannamga kiradi debdilar. Mu'min odam agar xato bilan, gunohkorlik bilan endi iymon bilan o'tdi-yu, lekin tavbasiz o'tdi, o'lim yetib qoldi unga. Endi bunga Alloh taolo aytadiki, ularga alamli azob bor endi, shiddatli azob bor endi. Chunki ular tavba qilmadi. Allohu taoladan istig'for so'ramadi. Qilgan ishini, endi qilib qo'ydim-da, endi nima qilibdi deb o'tib ketganlar qancha. Yosh tag'in aytib qo'yadi. Yoshligimizda shuna qilganmiz deb to'rtta odamni bitta yig'ilib qolsa, xursand bo'lib gapiradiganlar bor. Qilganmiz endi o'sha vaqtda nima qilibdi? Tavba qiling. Bildirib bo'lmaydi endi, aytib bo'lmaydi uni, faxrlanib bo'lmaydi. Bitta qilingan gunoh bitta gunoh bo'lsa, ana o'sha gunohni faxr bilan eslashlik ikkinchi gunoh bo'ladi. Gunohni faxrlanmaydi, gunohni afsus yig'lab eslanadi. Ey Alloh kechirgin deb eslanadi. Faxr bilan, xursandlik bilan eslanmaydi. Shunday insonlarga dedi Allohu taolo, ya'ni tavbasiz o'tib ketgan insonlarga alamli azob bor dedi Alloh. Xudo asrasin. Mana shuning uchun to jonimiz halqunimizga kelguniga qadar bizda tavba qilishlik imkoni bor. Istig'for aytishlik Allohu taolodan haqiqiy ma'noda biz tavba tazarru qilib qilgan gunohlarimizni Allohdan kechirim so'rashlik imkoni bor. Allohu taoloning imkoni. Bo'ldi, bandam tug'ilding, voyaga yetding, aqling xushing joyiga keldi, hammani ko'rding hayot haqida. Bo'ldi, endi hayot boshlandi. Har bitta qilgan ishinga javob berasan. Savob bo'lsa, yaxshilik amal qilsa, senga ajr beraman. Gunoh qiladigan bo'lsang, azob muqarrar. Bo'ldi, to'xtab. Shu bilan Allohu taolo o'zini hukmini to'xtatsa bo'ladi. Lekin yana bir imkoniyat. Tavba qiling, yo bandam. Mayli xato ko'rsan,
insonsan de mayli, yoshlik qilgandirsan, sanda ham nafs bor. Mayli, insofga kelib, mana shuncha bergan ne'matlarimni yeding, ichding, hayotni ko'rding, to'ygandirsan. Endi tavba qilgan bandam deb yana tavbani nimasini imkonini berdi. Shunda ham endi imkondan inson foydalanmasa endi Alloh o'sha bandani alamli azob bilan azoblar ekanda, xudo asrasin. Mana bu imkoniyatdan albatta siz biz mu'min musulmonlar foydalanishimiz kerak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'la turib, Xotaman Nabiy, rahmatan lil olamin bo'lgan zot bo'la turib, u zot aytgan ekanlarki, ya ayyuhan nas tubu ilallohi fa inni atubu fil yawmi 100 marra debdilar. O insonlar Allohga tavba qilinglar. Chunki men payg'ambar bo'lsam ham har kuni Allohga 100 marta tavba qilaman degan ekanlar. 100 marta mursal bo'lgan payg'ambarlarni Alloh subhanahu va taolo ular xatodan, gunohdan xoli zotlar. Alloh shunday ularga madad bergan. Gunohlardan tiyilishlik, xatodan xoli holatda Alloh subhanahu va taolo ularni poklagan. Avvalin va oxirin gunohlarini Alloh taolo kechirgan. Shunday zot jannatiylari aniq. Shu zot har kuni tavba qilaman debdilar. Har kuni 100 marta tavba qilaman. Sizlar ham tavba qilinglar ey insonlar degan ekanlar. Shunday zot tavba qilganlardan keyin gunohkor, notavon, xatokor insonlar qancha tavba qilishligi mumkin? Bir martami? 100 martami yoki 1000 martami? Bir kunda. Buni endi o'zimizning ahvolimizga qarab, unda qayta qanaqa holatda ekanligimizga qarab tavbani ham shunchalik ko'paytirishi kerak.